44. O'dg'irmishning Aliga xat yezib avatganligi aytiladi. O'dg'irmish javob berib dedi: "Maktubni yezib beray, biroz kutib tur, ey zirak olim." Duvat qog'oz so'radi, qalamni qo'liga oldi. So'zlarini tizib, Aliga xat yezishga kirishdi. Xudo nomi bilan so'zini boshladi. "Ey yaratgan, parvish qilgan, kechirguchi egam" dedi. Oyla yillar to'xtamasdan Xudoga ko'p va sonsiz hamd va sano aytaman. Xudo qora tuproqni, ko'k osmonni, oy va kunni, qorong'uni, yorug'likni hamda kambag'al boylarni yaratdi. Tugamas mavjudotni, sonsiz jonliqlarni yaratdi. Hech birini osh qo'ymadi, rizq berdi. U yakka yegona bir egamdir. Ikki olamni yaratdi. Uning birligi hisobga ketilmaydi. U shubhasiz yakkadir va bodir. Qancha deyishga bo'lmaydi. Uningga o'xshaydigan taqlidni ko'ngildan yiroq tutish kerak. Ulug'liq uningga xosdir, buyuklikmi uningga xos. U hammaga qodir va hammaga hokimdir. U barcha kang va sonsiz qullarni yaratdi. Tilaganlarga hamma qadr qimmatni ato qildi. Bu qorong'u va zay gumbaz uy ichini qudrati orqali quyosh bilan yo'ritdi. Ko'k osmonni yaratdi, uni hammadan egiz ko'tardi. Kun, oy, yulduzlar bilan uni bezidi. Tegi bo'z yer yeshil suvdan iborat bo'lsa, yuqorisi sap havo bilan o'tdan iborat. Issiq bilan sovuqni, quruq bilan ho'lni moslashtirib xalqqa tegishlik bahri ato qildi. Tilganlarini xolig'inidek yaratdi, uningga orqa yo'lak kerak bo'lmadi. Xolisi ibodat qilmagan bandasini azizlaydi, xolisi foydasiz ibodatni xor qiladi. Bo'l desa, xoligan tiliki bo'ladi. Har nimaga keskin holda o'z qazosini yurgizadi. Söyümlük payg'ambarga tumanning salom bo'lsin. U yaxshi yo'l ko'rsatguchi, to'g'ri rahbardir. Aliga duogo'y bo'lib maktub yozdim. Esallikim bilan salomimni bayon qildim, ey zirak. Ali maktub bilan so'z orqali yorliq beribdi. Maktubini o'qib ko'zim ro'shan bo'ldi. Ko'p yaxshi yorliqlar, nurg'un nasihatlar va barcha so'zlar bilan menga marhamat qilibdi. Yana ko'p yaxshiliklarni, qadr-qimmat, ihson, yemak-ichmak, kiyim-kechakni va'da qilibdi. Hayot insonlar bu narsalarni orzu qilib, jahonni kezib yurmoqda. Men xizmat qilmay turib, yaxshi izzatga ega bo'ldim. Shundoq ekan, bu davlat quyoshini qandoqmi qadrlamay tura olmayman. Va lekin buningdan boshqa bir necha nuqsonmi bor. Men bosam ziyonmi agishib boradi. Bulardan biri, men xizmat qilishni bilmayman. Berib xizmat qilolmasam, yuzim yo'riq bo'lmaydi. Meningda qoida yo'sin hamda yaxshi xuy-fe'l yo'q. Bilginki, qoida yo'sinsiz xizmatchi hech ishga yaramaydi. Ikkinchi, bu jafokash dunyoni tushunib, jafo qiladi deb men xafa qildim. Xudoga sig'indim, o'zimni yoshirdim. Dinim va iymonimni egam o'zi saqlasin. Gelimga, agnimga bor narslarim yetadi. Uningdan boshqasi nima kerak? U menga yukdir. Gelimga yeydig'inimni va uchamga kiydig'inimni yaratgan egam men uchun kam qilmaydi. Meni yaratdi, hozirga qadar rizqimni berib keldi. Buningdan keyinmi rizqimni beradi, ey dunyo begi. Sana dunyo berdi, oyimidi. Sehi egam menga dunyo bermasmi? Barliq yaxshi yomonliqim, kambag'al boyliqimni Xudodan ko'raman, ey mard botir. Xudoning dargohini tutdim, ibodat qilaman. Hamma xalq jam bo'ladigan haqiqiy dargoh ana shudir. Men sana yoki sening dargohingga berib,
tirikchilik qilsam, nimalarni tilishim mumkin? Har ikkimiz faqat Xudoning qullari. Qulluq jihatda har ikkimiz tang barobar. Qulga qulluq qilish yaramas ishdir. Xizmatchiga xizmat qilish qadrsizlikdir. Kishining himmati shundoq bo'lishi kerakki, ko'ngil qo'yib Xudoga ibodat qilsin. Dili suzuk, aql farosatlik olim bak yaxshi aytgan. Buni angla, ey dona. Qo'sqa ochadigan va to'yadigan kishiga xizmat qilma. Bundoq foydasiz xizmatga nima deb oyoq bossan? Birdammi tinmay bir Xudoga qulluq qil. Kech kunduz ochiq dargohiga erishgin. Ey Ali, munu 4 hojitimni ravo qilgin. Men bu qo'limni yuzimga tortib sana duo qilay. Men o'lmay yashashni xohlayman. Qerimas yigitlikni tilayman. Sen meni doim kasalsiz esan tut, beytqin, molsiz kambag'al qilib qo'yma. Bu 4 narsani menga bersang, men sana xizmat qilay, so'yimlik jinimni pido qilib, o'zimni beg'ishlay. Ey Ali, bu narsalarni menga beralasang, menmi sana qo'l berib, o'zimni qul qilay. Bularni berishga kuching yetmasa, mendan qandoq ortiqchiliging bor, kesib ayt. Yemek kerak bo'lsa, yemekim kiyimim bor. Yana kerak bo'lsa, egam o'zi beradi. Qadr qimmat, xorliq Xudodan bo'ladi. O'lish va tirilishmi uning amri bilandir. Buni haqiqiy biladigan idrokli kishi boshqacha harakatda bo'lamdi, ey hokim. Meni bir Xudoyim asrag'inidek, sen asrayamaysan, ey esil bey. Men davomliq seni asrashim kerak. Meni bo'lsa, u Xudo asraydi. Ochiq so'zim shu. O'zing to'ymog'icha menga osh tegmaydi. Xudo bo'lsa, avval meni to'yg'izdi, o'zi osh yemaydi. Muhtojlikda qolsam, tasalli bergicha hojat emas. Tilimni tavratmasdilla so'zimni anglaydi. Darvozavan yoki yo'l ko'rsatkichi to'sib ololmaydi. Bana menmencha takabbur menga zo'rlik qilolmaydi. Sana gunoh qilsam meni kechirmaysan. Men gunoh qilsammi, egam meni kechiradi. Gunohkor qul nima deydi, angla. Qarig'ina ko'ngil sirini echib aytgan so'zlarini. Ey chin vafodor mehribon egam, sendan vafoliroq boshqasini topolmadim. Hojatman bo'p qolganimda tilikimni berasan. Hech qanday yo'lakchisi yo'qlarga orq tiraksan. Dardimga shifosan, g'amlarimga so'yinch, mungimga tayanchsan, zerikishimga armak. Shodliqim, avunchim, so'yinchim hammasi sening so'yinching ichida bo'ladi, ey ulug'. Men sana ko'p gunoh qildim. Sening rahmating bo'lg'achqa, bu gunohlarim oz hisoblanadi. Gunohlarim kechirgun, sana buning ziyni yo'q. Meni qiynama, qiynashning sana foydasi yo'q. Gunohim ko'p bo'lsa, rahmatingmi bor. Shu rahmatingni menga hamroh qil, bu sana yarashadi. Agar qiynayman desang, buningga loyiqman. Kechiradigan bo'lsang, kechir. Kechirishga layoqatliksan. Seni bir egam deb biladiganligimni bilasan. Seni faqat birla deydiganimni bilasan. Men adabsizman. Adabsizlikim uchun nola qilaman. Sen muloyimsan. Muloyimlik sendan keladi. Bu so'yimlik jon ravon bo'lish uchun omonatdir. Bu omonat jonni yana boshqaga omonat berishga bo'lmaydi. Ey Ali, bu dunyo o'tkinchidir. Yashagan kunlaring asta-asta uprab tugaydi. Nimishqa uningga ishinib uzoq seyg'inasan? Nimishqa uningga shodlanib o'zingni aldaysan? Otang, yor birodarlaring,
aka inilaring ketdi. Anang ketdi, qarag'ana, o'g'il qizlaring qani. O'lganlarni ko'rasan, o'lim uchunla tiriksan. Shubha qilmag'inki, bir kun yeringga ko'milasan. Ey Ali, bexud bo'lma, uyqudan uyg'on. O'zingdan keyin yaxshi nom qoldirib ketdi. O'tgan kunlaringni behuda o'tkazgan bo'lsang, endi kelgusi tunlaringni zoya qilma. O'tayotgan kunlaringning ichidan kerakligini ol. Seni elib ketadigan kelgusi kunlar uchun hozirlik qilib qo'y. Men bu holingni ko'zim bilan ko'rib turayotsam, yana sening oldinga nima deb boraman? Bu jafokash dunyodan ko'nglimni uzdim. Vafodor egamga yavaşlık bilan sig'indim. Ey Ali, meni o'z ahvolimga qo'yib be. Bu yerda turib sana duo go'y bo'lay. Men sana qandoq naf keltira olayman? O'zingga o'zingla foyda yetkaz. So'zimni ol. Men kishilardan voz kechgan, sen voz kechgin. Kishilardan sangami, mangami foyda yo'q. Men endi qolgan tirikchilikimni sarf qilib, ibodat bilan Xudoning roziligini tilayman. Bari kifoya, uningdan ortiqqa hojat emas. Bu dunyo tuvi yo'q patqoqliqdir. Tiriklik shamoldek o'tib ketganda, men endi uyg'ondim. O'tmishimga echinib o'rtinaman. Agnim butun hamda gelim to'q bo'ldi. Endi dunyo o'ngtirilsimi boshqa foydasi yo'q. Geli to'q, agni butun kishi nima deydi angla. Bari kifoya degan odam baxtlik bag bo'la oladi. Bariga qanoat qilgan, qanoat bilan baxtga erishgan kishi bak yaxshi aytgan ekan. Dunyoda gelimga yigidek rizq bo'g'ini, uchamga kaygidek kiyim bo'g'ini kifoya. Tirikchilik qilolig'idek yemakka erishalayman. Kerak bo'lsa beradigan egamning bo'g'ini kifoya. Alik meni foydalanish uchun chaqirgan bo'lsa, menda foydalang'udak aql va bilim yo'q. Agar al ishiga foydaliq bo'lsin desa, foydaliq bo'g'idek yerim yo'q, so'zimni kesib aytdim. Agar ishimga kuch qo'shidi desa, qarindishim sana ming arning ishini qilib bera oladi. Agar alik meni yaxshi odam degan bo'lsa, vaqting yaxshi o'tsin, bu yaxshilik seni xushal qiladi. Sen ming yaxshining oyig'ini tutgandan ko'ra, esanlikingda o'zingning yoqangni tut. Dunyoga mashhur bo'lgan har xil kishilar minglab tumallab alik atrofiga to'plangan. Mendan alikka nima foyda tegadi? Foydasiz ishni qilsa tatliqi bo'lmaydi. Mana men sana o'z o'zramni qo'ydim. Meni o'z maylimga qo'yivat, menga esilma. Yana qandoq so'zlar bo'lib o'tganligini qarindishim angladi, o'z tili bilan yetkazadi. O'dg'irmish so'zini tugatdi. Xatni turib qotladi. Uningga uzatdi. Qarindishi darhol xatni oldi. O dedi: "Men tilikimni, so'zimni yozdim. Eg'izim bilan aytqonlarimni o'zing anglading. O'z tiling bilan yetkazgin, alik anglasin. Meni qo'yvasin, mendan qo'lini uzsin." Elchi so'zni yetkazadi va javobini so'raydi. Javob so'zni anglading, buni yetkaz, ey qudratlik. Uch o'rdu xoni nima degan angla. U butun elga taqlid qilib to'g'ri so'zlagan. So'zga xiloflik qilmasa, topshirilgan so'zni to'g'ri, to'liq yetkazsa, elchiga ayb yo'q. Turk xoni buningdanmi yaxshiroq so'z aytgan. Elchi to'g'ri so'zni aytsa, uni qiynama. Anglagan so'zini tili bilan to'g'ri yetkazsa, elchiga o'lim yoki azob bo'lmaydi. Elchi deganim so'z yetkazguchidir. Elchi so'zni yetkazsa o'lmaydi. Elchi omonat so'zni so'zlasa, in'omba uni maqta, so'zim kesildi.
Ögdilmişning odg'irmishga javobi. Ögdilmish javob berib shundoq dedi. Sen aytgan so'zlarni angladim. Xatga javoban xat yozding. Manga va yetkazib beray ay zirak. Va lekin mening shubham shuki, ay qarindosh. Alik seni o'zidan yiroqlashtirolmaydi. Hokimdor Alik meni yana avatib, seni qaytib chaqirtishi mumkin, ay xushbeil. Uzun o'tmay meni bu yerga avatidi. Agar bormasang, uning ko'ngli qoladi. Odg'irmishning o'gdilmishga javobi. Odg'irmish javob berib dedi. Ey qarindosh, bundoq so'zni qilma, ko'ngil ziydi bo'ladi. Men bu yerdan neri ketmoqchi emasman. O'zingni qiynab bu yerga yana kelib yurma. Tilab erishkili bo'lmaydigan narsani tilash yomon. O'tmaydigan so'zni qilish qadrsizlikdir. Yaxshi yomonni ko'p sinab bilgan, bilimi to'liq kishi nima deydi, angla. İzdeb topqili bo'lmaydigan narsani zo'muzo izdama. Tilab erishkili bo'lmaydigan narsani zo'muzo tilama. Menib yetkili bo'lmaydigan yerga piyoda borma. Agar borsang o'zingni qiynab qo'ysan. Odg'irmish yana dedi. Amdi kat. Yana qaytib kelma, ay mard palvon. O'gdilmishning odg'irmishga javobi. O'gdilmish o'rnidan qopdi va dedi. Sana deydigan so'zim tugudi, endi men ketay. Shundoq qilib, qarindishi o'gdilmishni uzatib qo'ydi. Tushungan, bilgan so'zlarini omonat qildi. O'gdilmish etini mindi, orqasiga yondi. Uyiga kelib otdan tushdi, yetib dam oldi. Quyosh o'z yeriga qaytdi, yuzini yoshirdi. Osmon yuzini qomidek qorong'ulik bosdi. Dunyo yuziga ko'mirdek qora rang surtdi. Ko'rar ko'zlar yumuldi, o'yg'oqlar uxladi. O'gdilmish o'rin soldirib yotdi. Bir oz uxladi, yana beshini ko'tardi. Sharqdan o'tdek yolqin chaqnadi. Yer yuzini ochgan yangi kelindek yo'ridi. Nur nayzasi bilan quyosh gardishi yuqori ko'tarilishga boshladi. Dunyo yuzi oq marvoyitdek yo'rib ketdi. O'gdilmish uydan chiqib saroyga mangdi. Ruxsat so'rab Aligning huzuriga kirdi. Aligning o'gdilmishga savoli. Alig avval o'dg'irmishni so'radi. Aytdi. So'zlaringni bayon qil, ey puxta. Nima so'zlar aytildi? Ishing qandoq bo'ldi? Qandoq nimani tiliding? Do'sting kelamdi? O'gdilmish o'rnidan turib, avval maktubni berdi. Ali maktubni oldi. Uni ichib o'qishga boshladi. Yuzi qizardi, rangi o'ngdi, kulimsiradi. Biroz o'ylandi va xiyolga cho'mdi. Ondan shundoq dedi. Qarindishing qo'pol so'zlabdi. Uningga shoyi avatgan edim, tikan gul chekibdi. Bu so'zning ziyni yo'q, to'g'ri so'zlabdi. To'g'ri so'z qo'pol bo'ladi, umi qo'pol xitob qilibdi. Eg'izi bilan aytgan so'zlari qandoq edi? Anglagan tushunganlaringni menga aytib ber. O'gdilmishning Aligga javobi. O'gdilmish anglagan so'zlarni Aligga yetkazdi. Qandoq so'zlar bo'lganligini to'p-to'g'ri so'zladi. Dediki, har xil so'zlar bo'ldi. Umu aql idrok bilan so'zladi, menmi so'zladim. Mening so'zimga qarab hammasiga javob berdi. So'zidan tutib olsam, ko'zini ching yumib oldi. Shuncha qilsammi, bu yerga kelmadi. So'zni kesib aytib, ko'ngli unimadi. Mana Ali uning so'zlarini angladi. So'zlarining hammasi aql, farosat va bilim edi. Uni teg'imi orzu qildi, ko'ngli hayajonlandi. Ko'ngli hayajonlansa, kishiga mung bo'ladi. Qarab baqsa, mo'ysibit yaxshi aytgan. Odam ko'ngilga berilsa, uning quli bo'lib qoladi. Qara,
Көңіл бір бәг, başqalar onun quludur. Bәg nəyə başlasa, qul onu əgişib mağıdı. Көңіл hayacanlanıb бірə arzunu tiləsə, tilikigi yetmigəcə nicatlık tapanmaydı. Əlig'nin ögdülmüşki cevabı. Əlig yana aytdi. Ey ögdülmüş! Qeyrindişin toluq yetilgen kişi eken. Onun sözlerini anlamıgan bolsam, mijaz xulqi ve bilimini toluq bilmegen bolsam edim kaşki. Lekin anladım, onu könglimge sığdırdım. Gayret qilib, meni bu tilikimge yatkızgin. Men öz elimde bir narsani arzu qilib uningga yetişenmisem yaraşmagan iş boludu. Ögdilmişning Alig'ga javobi. Ögdilmiş javob berib dedi. Ey Alig! Dünyada qallangan bagsan ey mulayim. Yanar vaqtimda qerindishimga Alig yana avatidu. Men sening oldinga yana kelaman degan edim. Seni qo'yib atmaydi, oxiri seni apiridi, uni qadrlab bugilli bag'in dedim. Meni u sovutib, yana kamma. Men bormoqchi emasman, zo'rlama dedi. Alig'ning o'gdilmishga javobi. Alig aytdi. Sözünü anladım, düşendim. Bu söz işqa aşmaydı, özünü aldıma. O qandaq bək boludu ki, arzusunu tilab onunğa yetişenmese, arzu qığınığı erişenmese. O qandaqma xalqqa baş bolup, hükümranlık qılalaydı. Onun hemmi yarlıqı el içide aqmasa, büyüklükning nişanısı şübhesiz şu ki, tiligen arzusuga erişip onundan bahraman boluş. Көңіл әр қандақ нәрсені арзу қылса, бұның давасы оны арзу қылғыныға еткізіштір. Яна bu arzu маңа бір дәрт болды. Бұны давалымаса, өзімнің бағыным яқшы. Bu beytni oku, nemi deydu anla. Onun мәнісini düşen ey көңілімнің тоқы. Әр қандақ keselning davası və şifası iniq. O dərtni davalığıcı hükümamı badır. Əgər köngül bir arzu səbəbidin ağrısa, tilikigi erişsə oңuşuludu, şifası şu. Ögdilmişnin Alig'ga cevabı. Ögdilmiş yani dedi. Ey davlatlik Alig! Dünyada davası bulmaydigan nemi ba? Alig tinch, aman esen uzun yaşson, men sana özümni pida qılay. Bu sözlerini men öz tilim bilen Alig'ga bayan qıldım. Endi bugün uzak puşayman qilishning paydası yok. İdraklik kişi sana nemi deydi anla. Sözni oylab qil, ey mert yigit. Til bilen sözlemese sözning paydası köp. Sözlep qoyuvidim, tilim meni puşayman qıldırdı. Sözni sözlemesen u sana kul boludu. Eğer sözlep qoysan u seni kul qılıdı. Sözni yisaudu sözle, aldırap hoduqib ketme. Aldırap qılıngan söz keyin puşayman boludu. Odg'urimish yetilgen kişiydi. Çaqırsam kelmaydiganligiga shubhilanmagan edim. Alig bir arzu qilsa, men ming arzu qilatdim. O yetilgen kişi manga har kuni foydali bo'ladi. Telikim shu ediki, u men bilan birga bo'lsa, qo'lma-qo'l Aligga xizmat qilsak. Men uni shuncha qattiq zo'rlasammi, u tirajab turib oldi, taomni qochirdi. Yana berish kerak bo'lsa, o'zim baray. Nima deyish kerak bo'lsa, o'zim aytay. Alig yana bir xat yozib bersin. U xatni o'qib, menga ishonsin. Aligning o'gdilmishga javobi. Alig aytdi. Bir qitim xat avatdim. Xatimga toshdek qattiq javob berdi. Shundoq ekan, yana nima deb unga xat yozaman? Xat o'rniga sen o'zing xatsan ey zerak. O'gdilmishning Aligga javobi. O'gdilmish javob berib dedi. Ey baxtli Alig, shundoq bo'lsa-mu xat yozib bergin. Elchi qanchalik puxta va mohir bo'lsa-mu, maktub bo'lmasa so'ziga ko'ngil ishonmaydi. Tonish kishi uchun maktub bir guvohchidir. Guvohchi bo'lsa, yili ishlatish hojat bo'lmaydi.
Aligning o'ydilmishki javobi. Alig aytdi: "Agar orzuying shu bo'lsa, maktub yozib so'zingga yo'l ochib beray. Maktubni yozay, ammo so'zim shuki, maktubga ishinib ketma, o'zing ching tur. Nima deyish kerak bo'lsa, o'z og'zing bilan so'zla. Bütün choralar bilan uni oldimga kelishga undigin.